Mana shu moshinani olaver, arzon qilib beraman. Ya aka, sizda qimmat ekan, kreditga olaman. Ha, masla deb ham sota olmayapsanmi? Sapu cho'tib bozor o'lyapti. Nimadir yengillik qilmasa bo'lmaydi. Och qolib ketamiz bunaqada. E, tuxum подать qilmagin, zo'r тема bor, yur. Ha, bu deyman, qo'rqmayman man. Ukam, Matizingni bozor nechi pul qildi? 2,5 ming. Man 3000 ga olib qolaman. Jinnimisan sen, bu nimaga qimmat beryapsan? Man bu Gentrani tanini 15 mingga hisoblab, через bank kredit qilib beramiz. Самый главный nomingizda qoladi. Sap 12 mingga ham chiqasi bo'ladi, 15 mingga chiqib oldingmi? Gentra qimmat hisoblayapsizlar. Sani ishing. Ha, bu yoqqa o't. Ukam, bu yoqqa qara. Mashina masla. E, qadimgi imperator bir gapi bo'lgan. Vazi, zizi, Gentra, nihao shoshu huytin. Uni tarjimasi nima? Tarjimasi: to'yda ayolning obro'si tog'ora, erkakniki Gentra. Olasanmi? Bo'ldi, qayerga qo'l qo'y? Mashinani uchini kreditga chiqarib yubordi. Ha, pulini qanaqa yechamiz endi? A, man bankda 15 mingni yechib oldimi, qolganini bankka to'lab yuradi. Mashina залог da-yu. Ha, bo'lmasa olib qolgan eski mashinani nima qilamiz? San yana духом подать qilyapsanmi? Unga ham zo'r тема bor. E, Sapu, san burgani ko'zini ko'rgansan. Hurmatli obunachilar, bunaqa yangilik hali O'zbekistonda bo'lmagan. 2000-yil Matiz 1000 so'mga berib yuboramiz. Nexia 3 2001-yil chiqqan, onasini hepsi 7000 ga berib yuboramiz. Onlaring. Mana bu Assaltico 500 dollarga shundoq berib yuboramiz. Mana bu oppoq Matizni 2000 ga berib yuboramiz. E, Sapu, Matizni 3000 ga olib qolib, 2000 ga berib yuborasan, ha, 1000 zarar qilyapmiz u. Тупой, 12 minglik Gentrani 15 mingga sotib 3 ming foyda qildik-ku. Ha, Sapu, man тема ni endi tushundim. Demak, odamlarni qiziqtirib, eski mashinani qimmatga olib qolib, o'zimizning mashinani qimmat qilib kreditga chiqarib yuborayotgan ekanmiz de. To'ppa to'g'ri, o'shaning uchun через internet odamlarni chaqirish kerak. Bo'lmasachi, Sapu, man internetchi qiziqtirish uchun bitta хайп qilib, bitta Gentrani bitta sportchiga berib yuboraman. Shundoq berib yuborasanmi? E, jinnimiz ha, nomiga kredit qilib chiqarib yuboramiz. Ay, qizig'ichi, keyin har oy 8 milliondan to'lab yuraveradi. Turn up the radio.